yangi bo'lakka xush kelibsizlar. Bugun 10-may 2008-yil. Shu Kremlda, o'sha bum magazinda, Landkrauzer o'sha joy 70 yilligiga bag'ishlangan joy bir festival bo'layapti ekan, o'sha yerga ko'rishimni tashrif buyurdim. Xohlasa bugun o'sha Landkrauzer bilan o'sha festivalni qisqacha bir rolik tayyorlashga harakat qilaman. Demak, qayd etdim. Range Rover shu homiylik ostida bir ajoyib ko'rgazma bo'libdi ekan bu. Range Rover homiylik ko'rgazmasidan juda ham ajoyib. Roliklarni ham bu yerda qo'yib qo'yishdi, juda ajoyib monitorda 564 monitor, 12 ming kvadrat metrda joylashgan zavod ekan. Ajoyib shu qanday ishlab chiqarilishi zavodda tayyorlanish haqida olingan ekan. Bu yerda ajoyib kichik maketlarni ham qo'yib qo'ygan va Range Rover firmasiga tegishli. Shandon ekan. Yana bu yoqda shu hozirgi ko'rgan avtomobilimizni maket ekan. Oldimiz qo'ymoqlar mana. Dizaynlarni nega zo'r qilishibdi. Yani mana bu yerda o'sha telefon moslamalaringizni bu yerda sozlab, keyin bu yerda Wi-Fi ham ishlaydi ekan. Demak, davom etamiz. Mana bu yerda Wi-Fi ham qo'yishibdi. Demak, ko'ramiz. Range Rover. Mana bu yoqda motorini qo'yib qo'yishibdi. Mana bu Range Rover. Oldinlarida motor ekan. Hech qanday bir ma'lumot yo'q, monitor ishlamayapti. Mana bu yoqda ham chiroyli bir narsa qo'yishibdi. Tarafimizda Prado magazini dizayn ishlashgan. Mana bu yoqda yana bir markaz ekan. Bu yoqdan ko'rinishi. Bu yoqda уже kuzguni ham qo'yib qo'yishibdi. Shu Range Rover-da zavod Skoys. Qatiq kuzov. Motor. Полностью алюминиевый корпус.
собрание ғана. Сот, штуку алып, я қарап тұршыпты. Гуччи компаниясы. Магазин екен. Гуччи фирмасы. Мангелы ма? Мангелы үші безоружник. Eski modeli kendi. Hemen abi oldu. 70 lit atkırı yaz koş. 70 yıl bu. 1948 yılda açılgan eken bu. Range Rover firması 70 yıl bulgan için şu yerde acayip bir gözme ötten bir şey yapıyken ama hemen bir oldu yani. Лет твердочка. План азер крупный план для косточка от фона. Я там лет твердочка, лет это уже рекордный. Она берет такой наш. Джой тарахтан вот кашка, чего мы лохот ты будет тренду. Пишет компания. Сот, зрак, таханчала, бьёда. Чайпы. Бьёда. Вечер, Константин. Бьёда, гляна, стал за сот, да? Скажи, дырмыш. Гляна, бы Камел Трофик. 1997-й елда чыгарлыган автомобилекман. Чайпы. Сейчас мы еще увидели дорожек для веки. Белый она. Белый она. Куранеш. Или. Белый. Ослабный штуки. Белый не гулла. زال مركزه. استغفر الله من مروز نيا مبيودة. Kechagina shu yerda parad o'tdi. Bu yerda joylari ham hatto qalib turibdi. Mana endigina yig'ishtiryapti. Парадинская панорама. Крюквайне, Аркетерлин, Новый Арбат, Сталинка, Окавая, театральная станция. Парадинская Hozir Park Alekseyevskiyga kirib ketyapman. Shu yerda bir qisqacha bir rolikda tashkil etaman. Demak, qani ketdi buni. Juda chiroyli qilib daraxtlar gullagan shu gullar ekishgan mana. Juda ham chiroyli.
Rodan Tola. Torsten esam xadnay kunlarinda kelib dam olishlaringizni shu yerga dam olishlaringizni tavsiya etgan bo'lardim. Juda ham chiroyli. Hozir park juda ham chiroyli ko'rinishda. Chunki bahor ham, yo'qi ham yashil. Juda ham chiroyli bo'lib turibdi. Mana hovuz bu yoqda. Mana bu yoqda shu svetlari, o'sha chiroy kechqurun tunda yorib yoqishadi. Juda ham chiroyli bo'lib turadi. Mana bu yoqda umuman KFC tepada. Bir qator magazinlar, shokka, kafelar. Mana yana bu yoqda. Fontan. Вот это просто. Да, mana bu yoqda ko'rinish, mana bu yoqda ajoyib parkovka joylashgan. Mana bu yoqda ko'rinish. Bu yoqda o'sha 2008-yil o'tkaziladigan o'sha jahon chempionatiga joy bor. Plakatlarni qilishgan mana. Ham chiroyli. Mana yana mana ajoyib yo'lakcha ham qilishibdi. Men kelganimda yo'q edi oxirgi marta kelganda. Mana bu yoqda ajoyib kattakcha. Mana katta. 2008 yo'lishibdi bu yoqda Volgograd. Yashin yozilgan. Mana yana o'sha Kazan musulmonskiy o'sha masjid to'dalardan plakat ekan bu yoqda. Germaniya 1954, 1964, 1990 va 2004 yillar chempion bo'lgan ekan Germaniya o'z tarixida. Mana yana ma'lumotlarni kiritishga mana bu yerda fontan joyi. Mana Kaliningrad, Kreml, Kaliningraddagi, mana bu yerda Yekaterinburg. Mana joyi. Mana bu yo'lakcha shu anaqa bo'ylab chiroyli qilib ketilganda, qahar qirg'og'ida shunaqa ajoyib bir chiroyli narsalarni qilishibdi mana. Bu yerda ajoyib gulzor, bu yerda yana fontan chiroyli bo'lib turibdi. Bu yerda Rostov na Donu deb yozishibdi. Yurgacha ekan demak. Mana Formula Coca-Cola, Vanda, Gazprom, Hyundai, Qatar Airways, Visa, mashina qad McDonald's. Xo'p, kompaniya shu homiylik qilishar ekan bu yerga. Bu yerda Samara mana yozilgan. Ajoyib narsalarni o'ylab topishadi deb ruslar. Sochi ham bu yerda. Saransk. Sankt-Peterburg.
ne gördüm? Şu yine liv yaşın. Kadalınya. Şimdi bu işe Cihan Çimpiyonu'nda 2018 Asya'nın işe böyle makası sayın bu arada. Yani cahil. Böyle bir yoldan korunuş. Cahil. Mana güller. Mana yana şey. Güller, mana güller. Hamma yoq gulzor. Bizda ham chiroyli. Ajoyib dam olish kunlarini ajoyib o'tkazish uchun. Qo'lda kelganicha harakat qilishgan mana. O'zi pastda Rossiya jahon chempionatiga o'zi tayyor. Bemalol o'tkazadi. Yo'ldosh turistlar uchun maxsus avtobus mana ikki qavatdan ajoyib esa mana faqat 34 kun 1 soat 22 minut 16 soniya qoldi 34 kun qoldi do'stlar oz vaqt qoldi boshlanishiga jahon chempionatini ham demak mana shu yerda bugungi roligimga yakun yasayman. Yoqqan bo'lsa har doimgidek o'zinglar bilasizlar nima qilishni. Like bosinglar, podpisa tugmagan bo'lsalar podpisa qilinglar. Qo'ng'iroq tugmachasini ham bosib qo'yishni unutmanglar. Klass bosish do'stlar, tekin klass ayamaymiz. Bundan keyingi ajoyib o'sha roliklarni ko'ramiz, demak. Ko'rishguncha, xayr.